Yillar davomida olmadim. Mengayam bitta obuna tashlab qo'ysangiz bo'lardi-ku, do'stlar. Shuncha kishi ko'rgan, shuncha obuna bo'lsa bo'lardi-ku. Yillar davomida harakat qilib kelyapman obunachi ko'paytirishga. Yillar davomida endi hali 21 ta obunachi bo'ldi. Do'stlar, yillar davomida sizlarga gapirib harakat qilyapman, do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos sizlardan. 50 mingta bo'lsa, do'stlar, xohlagan aytgan narsalaringni qilamiz, do'stlar. Kunda rosa o'ynayman kerak bo'lsa sizlar uchun. Do'stlar, 50 ta qilib, 50 ta qilaylik obunachini, do'stlar. Xo'pmi, do'stlar? Iltimos sizlardan, do'stlar. Yillar davomida harakat qilib keldim. Obuna bo'lib qo'yinglar.